Toshkentga borsang bor, shunaqangi chiroyli qizlar bor, ko'zing o'ynaydi. Bir borsanglar, menga telefon qilinglar, man tanishtirib qo'yaman ikkita uchtasi bilan. Давай, давай, tanishtirasan? Chiroylilar bormi? Mana bu. Ha, chiroqala. Yo, jo'ra, keldingmi? Ma, jo'ra, san kattasini olib qo'ydim. Nima bu? Chempion sendvich. Samarqandda trendda bu hozir. Eng birinchilardan chiqqan, haligacha ta'mi o'zgargani yo'q. Zo'r ekan lekin. Lekin Toshkentda shunaqangi restoranlar bor. Voy, voy, voy. Вообще maza qilib olasan-da. Bir borganlaringda menga telefon qilinglar, o'sha yerda bitta zo'r qilib berayman sizlarga. Jo'ra, boraylik biz ham Toshkentga. Menga bir og'iz telefon qilsanglar bo'ldi, bir og'iz. Zo'r narsa ekan. Alo. Alo, jo'ra, biz Toshkentga keldik. Borsang telefon qil deganding-ku. Nima qilaylik? Pashali. Kel desam kelaverasan.